احذر من اسباب الغفله. غفلات عصر وباص كورنش لار سبب لار ومعالجس. اقترب للناس حسابهم وهم في غفله معرضون. الله تن غافل بوليش نماز دن غافل بوليش الله بيلغيلغان حدود لارني بوزيش دنيا ارتدان قويش günahga odatlanib qolish, vaqtni zoya qilish, bekorchilik, internet, yomon do'stlar, o'limdan g'ofil bo'lish. Ixlos qiling. Xalos bo'lasiz. Bo'yin eging. Salomat qolasiz. Tavozili bo'ling. Yuksalasiz. Ehtiyojingizni so'rang, o'zi behojat va aziz qiladi. Allohga qayting, ey oxiratdan g'ofil banda. Oxirat uchun amal qiling, oxiratga hozirlaning. Bilingki, barchamiz kutayotgan va bizga eng yaqin bo'lgan ko'rinmas mehmon o'limdir.